Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Sovutgichlarga ham chegirma qilinadigan mijozlarimiz talab va istaklarini inobatga olgan holda Zifler brendidan 315 S modelini Ramazon chegirmasida sizlarga chiroyli narxlarda qilib beramiz. Ya'ni narxini o'zi 5 million 205 ming 300 ming sotilayotgan ushbu sovutgichimizni siz mijozlarimiz uchun 4 million 600 ming so'm narxda qilib beramiz va ular haqida hozir qisqacha ma'lumot berib o'tib ketaman. Ko'rib turganingizdek, nihoyatda chiroyli dizaynda ishlangan, серый цвет da, bo'ylari 186 va eni 60 bo'ladi va sovutgich qismi 219 litr va ko'rib turibsiz, unaqa воздушный emas, lekin defrost, ya'ni orqasi qirov bo'lib ushlab turadi, ya'ni ortiqcha muz qoplamaydi va muzlatgich qismi bo'lsa 96 litr, bemalol salkam 100 litr, bemalol narsalaringizni bir yil davomida sifatini buzmagan holatda ushlab turadi. Ushbu sovutgichimizga Zifler brend tomonidan 3 yil kafolat beriladi va yaqinlarga jo'natib bering va videomiz yoqqan bo'lsa, layk va подписка tugmalarini bosishni unutmang. Ulgurib qoling, soni cheklangan.